Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Assalomu alaykum. Bugungi blogimiz mavzusi juda qiziqarli bo'ladi degan umiddamiz. Ha, bugun mamlakatimizdagi oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari haqida ma'lumot beramiz. O'ylaymizki, bugungi mavzuimiz abituriyentlar va ularning ota-onalari uchun qiziq bo'ladi. Xo'sh, bu sohada qanday yangiliklar bizni kutmoqda? 2018-2019 o'quv yili uchun oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari birmuncha boshqacha tarzda bo'lib o'tadi. Testlar 15 kun, 1 avgustdan 15 avgustgacha o'tkaziladi. Har bir oliy ta'lim muassasasida o'zining alohida imtihon kunlari belgilanadi. Testlar oldingi yillardan farqli bo'laroq maktablarning sinflarida emas, balki 1000, 1500 abituriyentni qamrab oladigan katta-katta pavilyon va zallarda bo'lib o'tadi. Barcha pavilyonlar kuzatuv kameralari bilan jihozlanib, zallarda bo'lib o'tayotgan jarayonlar onlayn ravishda translyatsiya qilinadi. Bu bilan test jarayonlarining ochiqligi va shaffofligi ta'minlanadi. Avvallari testlar 35-40 kishilik sinf xonalarida o'tkazilganda, abituriyentlar orasida qandaydir imtiyozli guruhlar va adolatsizliklar haqida turli xil gaplar yurar edi. Endi esa katta-katta zallarda barcha abituriyentlar bir-birlarini kuzatish imkoniyatiga ham ega bo'ladilar. Bu masalaning samarali yechimi bo'libdi-da. Bu sohadagi keyingi yangilik nima? Yana bir yangilik, avvallari texnik imkoniyatlardan kelib chiqib, test natijalarini tezkorlik bilan e'lon qilib bo'lmas edi. Shuning uchun 15-20 kundan keyin test natijalari e'lon qilinardi. Endi esa test natijalari test o'tkazilgan kunning ertasiga Davlat test markazining rasmiy veb-saytida e'lon qilinadigan bo'ldi. O'ylaymizki, abituriyentlar o'z natijalarini shunday tez bilib olishlaridan juda xursand bo'lishadi. To'g'ri. Yana bir yangilik, oldin rassomchilikka yoki jismoniy tarbiya sohasidagi ta'lim yo'nalishi bo'yicha test topshirilgan bo'lsa, endilikda abituriyentlardan jismoniy va boshqa maxsus qobiliyat talab etiladigan ta'lim yo'nalishlari bo'yicha faqatgina ijodiy imtihonlar o'tkaziladi. Test imtihonlari olinmaydi. Qaysi yo'nalishlar bo'yicha testlar olinmaydi? Demak, madaniyat, san'at, dizayn, tasviriy va amaliy san'at, san'atshunoslik, musiqiy ta'lim, sport va jismoniy tarbiya sohasi bo'yicha abituriyentlar test imtihonlarini topshirishmaydi. Yuqoridagi yangiliklarni amaliyotga joriy qilish, texnik sharoitlarni yaratish maqsadida Davlat test markazining byudjetdan tashqari mablag'lari hamda oliy ta'lim muassasalarining oshirilgan to'lov kontrakt tushumlari hisobiga Davlat test markazi faoliyatini rivojlantirish jamg'armasi tashkil etildi. Shu o'rinda oshirilgan to'lov kontrakt nima degan savolga javob berib ketsak, nima deysiz? To'g'ri, albatta. 2017-2018 o'quv yilidan boshlab talabalarni oshirilgan to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul qilish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Bunda yetarli ball to'play olmagan abituriyentlarga o'qishga qabul qilish uchun yetmagan ballarini hisobga olgan holda kontrakt summasining 1,5 baravaridan 25 baravarigacha bo'lgan miqdorda oshirilgan to'lov kontrakt summasini to'lash asosida o'qishga kirish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Ma'lumot tariqasida mazkur o'quv yilida 11 mingdan ortiq kishi oshirilgan to'lov kontraktlarini to'lab o'qishga kirdi. Bu mablag'lar ta'lim olish uchun yaxshi sharoitlar yaratish, oliy ta'lim muassasalarini moddiy texnik jihozlash, professor-o'qituvchi va xodimlarni moddiy rag'batlantirish, xorijiy tajribani o'rganish, o'quv jarayoniga xorijdan yuqori malakali mutaxassislarni jalb qilish ishlariga sarflanishi mumkin. O'ylaymizki, bu sohadagi islohotlar yaqin kelajakda sezilarli va ko'zga ko'rinarli o'z mevalarini berib, vatanimizni yanada rivojlantirishga xizmat qiladigan vatanparvar yoshlar, yuqori malakali kadrlar yetishib chiqishiga ko'maklashadi. Shuning bilan videoblogimizning bu soni o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.